Qalb shunday ummonki, uning bag'rida dahshatli tolg'alar silsilasi bor. Qalb shunday zaminki, otash qa'rida vulqonlar otquvchi silsilasi bor. U bir sayyoradir yerdek shafaqgun, u bir olamdirki bilmas nihoya. Uni mehvaridan chiqarmoq uchun atom jangi emas, bir so'z kifoya. Sen kechir, men seni sog'indim, kechir. Lek endi ojizman, kechir. Men senga yeta olmadim. Sen kechir, men seni sog'indim.